Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimiz Apple kompaniyasining EL601 modelidagi lobzik uskunasi haqida bo'lib o'tadi. Ushbu lobzikning afzalliklari, qulayliklari va qo'shimcha funksiyalari haqida gaplashib o'tamiz. An'anaga muvofiq video obzorimizni dastlab sizlar bilan case, ya'ni uskuna chamadoni ichidan nimalar chiqishini ko'rib chiqamiz. Qo'shimcha funksiyalari va qulayliklariga keladigan bo'lsak, ushbu tugmaga e'tibor qaratasiz. Bu Magnetic Hot deb ataladi. Bu qanday vazifani bajaradi? Agar ushbu tugma birinchi tezlikda tursa, arra o'zini holatida tekis tepaga va pastga chiqib tushib kesadi. Agar tugmani ikkinchi va uchinchi tezlikka o'tkizsak, arra biroz oldinga va orqaga harakatlanib kesadi. Rasmda batafsil ko'rishingiz mumkin. Shuni inobatga olish kerakki, biz agar birinchi holatda kesadigan bo'lsak, biroz sekinroq kesadi, lekin sifatli va kesib turgan buyumni hech qanday qirralarsiz kesadi. Agar ikkinchi holatda kesadigan bo'lsak, biroz tezroq kesadi, lekin shu bilan birga kesish sifati ham buziladi. Uskunaning bu funksiyasi esa barchaga tanish deb o'ylayman. Bu tugma yordamida siz uskunaning aylanish tezligini o'zingizga moslab pasaytirib ko'tarish imkonini beradi. Bu tugma esa start tugmasini qulflash imkonini beradi, ya'ni ushbu tugmadan foydalansak qo'llaringizni ortiqcha harakatlardan xalos qiladi va qo'llaringizni ish jarayonida tez toliqib qolishini oldini oladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting.